respublikamiz hududida anomal sovuq havo bilan birga to'xtovsiz yoqqan qorning me'yoriy miqdorlaridan ortishi natijasida hududlarda qor qoplamasining qalinligi qirq santimetrni ayrim tog' oldi va tog'li hududlarda esa 140-180 qirq bir santimetrni tashkil etgan mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra har yilgi normadan yokkan, kullarda, 2 barobar ko'p miqdorda qor yoqqan sinoptiklar ma'lumotiga ko'ra yaqin kunlarda respublikamizda havo harorati kunduzi plus o'n darajagacha va kechalari plus uch darajagacha ko'tarilishi tog' oldi va tog'li hududlarda ikki yetti daraja iliq bo'lishi ma'lum qilinmoqda bunday holatlar qor va muzlar erishi natijasida sel ko'chki va suv toshqinlarining yuzaga kelish ehtimolini kuchaytiradi havoning isishi tog'li hududlarda ko'p miqdorda yig'ilib qolgan qor uyumlarining ko'chishiga sabab bo'ladi qamchiq dovonda joriy yil qor ko'chkisi asosan fevral mart oylarida kuzatilishi prognoz qilinmoqda shuningdek qashqadaryo surxondaryo namangan toshkent viloyatlarining tog'li hududlarida qor ko'chishi xavfi mavjud qor ko'chkilari dovonlardagi avtomobil va temir yo'llarga ayniqsa aholi punktlariga jiddiy xavf tug'dirishi mumkin yuzaga kelishi mumkin bo'lgan sel oqimlari toshqinlar va ko'chki hodisalari bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olish bo'yicha zarur chora tadbirlarni belgilash va amalga oshirilishini ta'minlash maqsadida hududiy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalarida ishchi guruhlar tashkil etildi ishchi guruhlar tomonidan favqulodda vaziyatlar boshqarmalari bilan hamkorlikda qor ko'chishi toshqin suvlari va sel oqimlari bilan bog'liq hodisalar hamda favqulodda vaziyatlar xavfi tug'ilganda aholiga tezkor xabar hamda amaliy yordam ko'rsatish choralari ko'rilishi belgilandi davolarda yuk tashuvchi transport vositalari bilan bog'liq ko'ngilsiz <coughs> holatlarni oldini olish maqsadida davolarning chiqish joylarida davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari va tadbirkorlik subyektlari diagnostika vositalarining rol boshqaruvidagi umumiy lufti o'lchash qiyinchali manometr shinalarni texnik diagnostika qilish va boshqa jihozlar bilan xizmat olib borilishi belgilandi Davollarga jalb etilgan davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan barcha yuk avtomobillari davonga chiqish oldidan texnik diagnostika vositalari yordamida ko'rikdan o'tkazilishi ta'minlanadi ko'rikdan o'tkazish vaqtida alohida e'tibor yuk avtomobillarda tog' tormozi sekinlashtiruvchi tormoz mavjudligiga va ularni sozligiga avtomobilni sirpanib ketishini oldini olish maqsadida zanjir bilan jihozlanganligiga shuningdek yuk avtomobilining vazni yuk bilan va yuksiz transport vositasini qayd etish guvohnomasida ko'rsatilgan ma'lumotlarga to'g'ri kelishiga qaratiladi texnik ko'rikdan o'tkazilgan har bir yuk avtomobili uchun alohida transport vositasini texnik ko'rikdan o'tkazish dalolatnomasi rasmiylashtirilib beriladi barcha haydovchilardan avtomobillarning texnik holatini ko'zdan kechirishlarini transport vositasi shinalar protektorlarini tekshirishlarini tungi vaqtda harakatlanganda yoritish chiroqlaridan to'g'ri foydalanishlarini tezlik me'yoriga rioya qilgan holda oraliq masofani saqlab qorli va muzlamali yo'llarda ehtiyotkorlik bilan yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'raymiz piyodalardan qatnov qismini kesib o'tishda o'ta ehtiyotkor bo'lishlarini ayniqsa tungi vaqtda harakatlanganda nur qaytaruvchi nimchalar yoki nur qaytaruvchi elementlari bor kiyimlarni kiygan holda yo'llarning piyodalar uchun belgilangan joylaridan harakatlanishlarini so'raymiz